Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Onaning oqilona maslahati. Bas, pichoq borib suyakka qadaldi, oyi. Bo'ldi, sabr ko'rsam to'ldi. U hech qachon odam bo'lmaydi. Erim bilan ajrashaman, dedi qiz ko'zlari yoshlanib. Qadrimni o'tkizmasam, bu ko'rnamak hech qachon qadrimga yetmaydi. Ajrashaman demasdan, balki murosa yo'lini qidirib ko'rarsan, dedi ona ma'yuslanib. Murosa yo'lini aslo nimalar deyapsiz? Ona izor qarasa, qizi gapga ko'nmaydigan, aytganidan qaytmaydigan bo'lib turibdi. U jigar go'shasining vajohatini ko'rib, boshqacha yo'l tutdi. Ajrashmoqchimisan? Mayli, yo'lingdan qaytarmayman. Bir kun afsus qilishingni xohlamayman va o'sha paytda nega qaytarmadingiz deb meni aybdor qilishingni ham istamayman. Ammo ajrashishga shoshilma. Agar hozir ajrashsang, unga chivin chaqqanchalik ta'sir qilmaydi. Tinchlik, xotirjamlikda qoldirganing uchun sendan qutulganiga shukr qiladi. Eriga qadrini o'tkazmoqchi bo'lgan ayollar shirin gap, shirin muomala bilan erini o'ziga o'rgatadi. Shirin taomlar bilan siylaydi va mehr beradi. Turmush o'rtog'i mehr qo'yib, "O'laman sattor, ajrashmayman, shu bilan yashayman. Shundan boshqasiga meni hayotimda o'rin yo'q" degan fikrda to'xtasa, birdaniga rafiqa ajrashish uchun ariza tashlaydi. Ana keyin tomoshani ko'rasan. Sendan yalinib ajrashmaslikni so'ramasa, men otimni boshqa qo'yaman. Bu unga esdan chiqmaydigan saboq bo'lsin-ki. Qiz onasiga qarab mamnun jilmaydi. Erining "ajrashma, sensiz yasholmayman" deb yalinishlarini bir zumga tasavvur qilib, volidasini aqliga tasanno aytdi va shunday yo'l tutishga qaror qildi. U eridan shirin so'z, lazzatli taomlarni ayamaydigan, eri bir so'z deganda bekam ko'z bajaradigan bo'ldi. Oradan vaqt o'tib, telefondagi suhbat orasida ona qizidan so'radi. "Ha qizim, o'rgatganlarim ish berdimi?" "Onajon, haqiqiy mo'jiza. Men aytganlaringizni ortig'i bilan bajarib, g'amxo'rlik qilyapman. Shuning uchun kuyovingiz mendan 2 qadam nari ketmaydigan bo'lgan." "Barakalla qizim. Endi ajrashish uchun bemalol ariza bersang ham bo'ladi. Hozir ayni payti." "Ajrim? Qanaqa ajrim? Sovuq nafasingizni yel uchursin, onajon. Men hech qachon ajrashmayman. Axir u mendan boshqani demasa, ardoqlasa, oila farzandlari uchun yelib yugursa, qolaversa, men ham usiz hayotimni tasavvur qila olmayman-ku. Bir er bo'lsa shunchalik bo'lardi." Bu haqda umuman boshqa so'z ochmang. Go'shakni qo'ygan ona oynadagi aksiga qarab, yengil tin oldi va mamnun jilmaydi. Zero, u qizining oilasini saqlab qolishga muvaffaq bo'lgandi. U Tangriga shukrona keltirib, ich-ichidan suyundi va "Mana buni oqilona maslahat desa bo'ladi" deb ko'nglidan o'tkazdi. Har birimiz oila qurar ekanmiz, oilamiz tinch, hayotimiz farovon bo'lishini istaymiz. Oila tinch bo'lsa, ko'ngil xotirjam, ishlar barorli bo'ladi. Aksi bo'lsa, munosabatlar chigallashadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan sahobalar "Yo Rasululloh, ayollarning qandog'i yaxshi bo'ladi?" deb so'rashdi. U zot erining ko'zini quvontiradigan, amriga itoat etadigan, o'zini tutishi va molini tasarruf etishda er yoqtirmaydigan holatga yo'l qo'ymaydigan ayoldir dedilar. Termiziy rivoyati.